Geofizika aeroport tarafdan manga hovli kerak, ixchamgina, komfort bo'lsin deganlar uchun, siz uchun aeroportdan 100 metr, 150 metr ichkariga kirganda bitta 3,5 sotixlik hovlimiz chiqqan, 7 ta xonasi bor. Hozir ichkarini ham обзор qilamiz. Narxi esa 150 ming dollar. Ketdik, operator. Fasadni o'zi 18 metr bunaqasiga, 17 metr bunaqasiga. Hozir ichkarini ham ko'ramiz. Ichkari xona полный подрешётка qilgan, basseynlarigacha bor. Ketdik, operator. Короче, ҳамин дарвозахонаи худаш ба шишта мошин ман худам ҷой карда гирифтем. Акам чорта Captiva, дута Spark мошина. Короче, срочный фреш ба буромайсаз. Ин атмосферача метон. Оператор наздиктар мегиред. Ман инҷа, короче, бассейнча, каравотча, дарун ба дута хона, инҷа ба панҷта хона, общий ҳафта хона шудааст. Нархаш 150 000. Номери телефон мемонем, срочно алоқа буретон. Короче, бо камтарака шумо ба скидка мушид. Мана ҳамин бассейна худаш ба 10 000 доллар акам харҷот карда гирифтем. Полный кафел шудаги, ина аттагаш гуфтен, ҳамин хел арматуроки мощный кадаги, гидроизоляцияша кадаги, усиленный кадаги. Ҳозир ҳатто ки гуфтен, фильтр, трап, об муброндаги, ҳама чизаш ҳаст. Насос мондаги аз бири ин полный анами оба худаша 1 соату 10 минут ба кӯча ба канализатсия бурда мешавад. Гуфтен.